Televizor orqali film yoki serial tomosha qilyapsiz. Birdaniga eng qiziq joyida tanaffus bo'ladi, ya'ni navbat reklamaga beriladi. Jahlingiz chiqqani rost. Nega shunday qilishadi-ya deyishingiz ham aniq. Ammo unutmangki, har bir narsaning ham o'z o'rni bor. Faqat buni to'g'ri anglay olsak kifoya. Qarshi shahar hokimligida o'tkazilgan yig'ilish mavzusi aynan shu jihatga qaratildi. Nima uchun tashqi yozuvlarimiz biz kutmagan yozuvlar, xorijiy tildagi hatto o'zimiz tushunmagan yozuvlar hali ham turibdi. Bog'chada to'g'risida ham, umumta'lim maktablariga kirib borganimizda ham, reklama, ijtimoiy reklama. Lekin undagi yozuvlarni ko'rganimizda ba'zi bir paytlar o'sha bog'chani, muassasani rahbarlarining o'zlari ham tushuntirib berisha olishmayapti bizga. Mutasaddi tashkilotlar hamkorligi bilan tashkil etilgan seminar shaklidagi tadbirda reklama to'g'risidagi qonun yuzasidan tushuncha berildi. Aytish joizki, mazkur huquqiy me'yoriy hujjat umumiy va maxsus talablar, homiylik va sheriklik, vazirlar kengashi, viloyat, tuman, shahar hokimliklarining bu boradagi vakolatlari haqida ma'lumotlarni taqdim etadi. Buni bilish esa hammamiz uchun muhim. Mana bugun har shahar hokimligida O'zbekiston Respublikasi reklama to'g'risidagi va O'zbekiston Respublikasi davlat tili to'g'risidagi qonunlari yuzasidan o'quv seminari o'tkazilyapti. Burada tadbirkorlik subyektlari, soliq organlaridan va adliya boshqarmasi va monopoliyaga qarshi kurash boshqarmasidan vakillar qatnashdik. Bugungi kunga kelib, viloyatimizda 3828 ta monitoring o'tkazilgan va 522 ta qonun buzilish holatlari aniqlangan va qonun buzilish holatlari yuzasidan tadbirkorlik subyektlariga qonunchilik yuzasidan tushunchalar berilgan va qonun buzilish holatlarida oqibatlari nimaga olib kelishlari yuzasidan tushuntirish berish natijasida qonun buzilish holatlari reklama beruvchi tadbirkorlik subyektlari tomonidan ixtiyoriy ravishda bartaraf etilishga erishilgan. Televideniya, radio, bosma ommaviy axborot vositalari, internet, transport vositalarida tarqatish tartibi, tovarlarning ayrim turlarini reklama qilishning o'ziga xos xususiyatlari, aynan yuqoridagi yo'nalishlar bo'yicha zarur ko'nikmalarni faqat qonunni o'qigachgina bilib olishingiz mumkin. Amal qilish esa barchamizning burchimiz. Yig'ilish aynan ana shunday xulosaga kelingan holda yakunlandi.